assalomu alaykum daqiqa tvda tezkor va yangi xabarlar qachondan boshlab gaz zapravkalar odatiy ish tartibiga qaytishi ma'lum qilindi ob havo harorati ko'tarilib qulay sharoit paydo bo'lgach respublikadagi barcha gaz quyish shaxobchalar odatdagi ish tartibida ishlay boshlashini ma'lum qilamiz deyiladi o'ztrans gaz bayonotida o'zbekiston hududida ob havo haroratining keskin pasayishi natijasida tabiiy gazning iste'mol hajmi keskin oshib borishi kuzatilgan shu sababli ijtimoiy ahamiyatga molik obyektlar va qozonxonalarni tabiiy gaz bilan uzluksiz ta'minlash maqsadida respublikadagi mulikchilik shaklidan qat'iy nazar har qanday ulgurji iste'molchilar xususan gaz quyish shaxobchalariga tabiiy gaz ta'minoti vaqtincha to'xtatilganda har bir viloyat hokimlari bilan kelishilgan holda ayrim gaz quyish shaxobchalar kunning ma'lum vaqtida bir soatdan uch soatgacha oraliqda uy joy mulkdorlari shirkatlari elektr ta'minoti korxonalari obodonlashtirish boshqarmalari aholiga propan to'ldirilgan gaz balonlar yetkazib beruvchi tashkilotlarning avtotransport vositalariga xizmat ko'rsatmoqda ob havo harorati ko'tarilib qulay sharoit paydo bo'lgach respublikadagi barcha gaz quyish shaxobchalar odatdagi ish tartibida ishlay boshlashini ma'lum qilamiz deyiladi o'ztransgaz bayonotida toshkent shahrida transport vositalarining yuqori harakat tezligi cheklandi yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha respublika maxsus komissiyasi bayoniga ko'ra toshkent shahri bo'yicha kichik xalqa yo'li ichida joylashgan ko'chalarda transport vositalarining yuqori harakat tezligi soatiga oltmish kilometr etib belgilandi viloyatlardagi shaharlarnig g markaziy ko'chalarida ham harakat tezligi pasaytirildi vazirlik ko'chalar ro'yxatini keltirdi endi bu ko'chalarda avvalgidek yetmish kilometr soat tezlikda yurish jarimaga sabab bo'ladi o'zbek shifokorlari ilk bor siam egizaklarini ajratib oldi o'zbekistonda ilk bor o'zbek shifokorlari tomonidan siam egizaklarini ajratish operatsiyasi o'tkazildi va muvaffaqiyatli amalga oshirildi bu haqida sog'liqni saqlash vazirligi xabar berdi eng qaynoq va rasmiy yangiliklarni tinglashni istasangiz bizni kuzatishda davom 后面 <noise> <noise>